Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Biz haqimizda bilishni istagan ko'plab yurtdoshlarimizni inobatga olgan holda, keling, biz sizga o'zimizni tanishtiramiz. Biz umra amalini tashkillashtirish uchun rasmiy litsenziyaga ega umra tur operatorimiz. Kompaniyamiz mana 3 yildirki umra ziyoratini tashkil qilish va xizmat ko'rsatish sohasida faoliyat olib boradi. Turizm va aviabiletlar sotish sohasida esa tajribamiz 18 yildan oshiq. Ayni kunda naqd 11 mingdan ortiq kishiga umra ziyorati borasida xizmat ko'rsatdik va bu biz uchun sharafdir. Bundan tashqari, Saudiya Arabistonida ham ishchi guruhimiz ziyoratchilarni kutib olish, xizmat ko'rsatish va kuzatib qo'yish bo'yicha faoliyat olib boradi. Ushbu kompaniyani tashkil etishdan asosiy maqsadimiz umra ziyoratini orzu qilgan yurtdoshlarimizga Makkai Mukarrama va Madinai Munavvara shaharlarida o'tadigan ibodatlari va ziyoratlari qulay va ruhiy ma'naviy safar tarzida o'tishini ta'minlash hamda siz azizlarning rahmat va tashakkurlaringizni eshitish hamda duolaringizdan bahramand bo'lishdir. Jamoamiz ziyoratchilarni safarning ilk soatlaridan boshlab vatanga qaytgunlarigacha hamrohlik qiladi. Har bir ziyoratchiga mehr va g'amxo'rlik bilan e'tibor va muomalada bo'lamiz. Har bir lahzada qulaylik va ruhiy xotirjamlikni ta'minlash bosh vazifamiz deb bilamiz. Safar Travel bilan umra ziyorati ruhiy halovat, qalb xotirjamligi va unutilmas taassurotlardir.